Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha akukalar O'z Avtotrans ofitsialni avtobusimiz akukalar posadkada mana сопровождение qilib kelyapmiz akukalar. Mana tamojniga inshaalloh oz qoldi. Buni obratkasi Moskvadan Toshkentga bo'ladi. Moskvada o'zimizni bratlarimiz bor akalar, o'zimizni rodnoy akalarimiz bor. Odam aldamaydigan, birovni haqqiga xiyonat qilmaydigan primoy Toshkentgacha jo'natadigan o'zimizni Nuriddin aka, O'rinboy aka degan akukalarimizning nomerini qo'yamiz. Aziz vatandoshlar, tanlovda adashib qolmanglar, har xil posredniklarga ishonib aldanib qolmanglar. Juda ham ko'p bizga qo'ng'iroqlar bo'lyapti, aldamaysizlarmi, haqiqatmi? Bizniki 100% ishonchli aziz vatandoshlar. Mana avtobusimizni ichki holatlarini ko'rsataman akukalar, bemalol ko'rib qo'yaverasizlar. Qachon? Mana Andriuha o'zi сопровождение qilyapti akukalar avtobusda. Kondisionerlari ham bor, zaryadga qo'yadigan joylari bor. Kondisionerlar, televizorlar bor. Hamma yoq cho'tki. Akalar, opalar, singillar. Mana rakmetlarimiz U Avtotrans. U Avtotrans ofitsialni shu akamizni chiqqan videolariga ishoninglar. Qolganlari qalbaka akukalar, ishonmanglar. Xoram xor pasredniklarga mana. Primoy o'zimizni Moskvadan ham o'zimizni bratlarimiz jo'natadi. Mana nomerlarini qo'yib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar aziz vatandoshlar. Mana tanlovda adashib qolmanglar. Telefon nomerlarimiz ekranga qo'yib beramiz. Telefon qila olasizlar. Mon ichkari. Avtobus qanaqa ekan? Mashalloh, Alloh rozi bo'lsin sizdan aka. Mana akukalar. Yo'ldamiz tamojniga inshaalloh oz qoldi mana. Tamojniga juda ham oz qoldi mana. Сопровождениедамиз.